22 yılı 26 avgust günü hurmatlı prezidentimiz Şavkat Miromanovich Mirziyoyev Qoraqalpog'iston Respublikasiga navbatdagi tashrifi bo'lib o'tdi. Bu tashrifda prezidentimiz o'zining Qoraqalpoq xalqiga bo'lgan mehr muhabbatini, xalqning shu qiyinchilik davrlaridan ham tushkunlikka tushmasdan o'z mehnatining orqasidan mana shu kunlarga erishganligini yana bir bor takrorlab o'tdi va kelajakda shu Qoraqalpoq Respublikasının güllep yaşanışı için yine de keng imkoniyatlar borligini aytib o'tdi ve şu aytilgan fikirler boyunca 31 avgust günü prezidentimizin 213 sonlu fermanı kabul kılındı. Bu ferman öz içiga 22 bobdan iborat şu amal kelajakdagi amalda oshirilgan işlerini öz içiga qamrab olgan her bir punktini ko'rib chiqsak, haqiqatında prezidentimizning Qoraqalpoq xalqiga bo'lgan mehr muhabbati cheksiz. Mana misol keltirib aytadigan bo'lsam, shu ta'lim sohasida mana hozirgi kunda yoshlarimiz uchun bu yilgi yili masalan 500 kvota qo'shib beradigan bo'lsa, endigi kelgusi yildan boshlab 6,5 ming qabul kvotalarini qo'shib berdi. Shu bilan birga tadbirkorlarga, yosh tadbirkorlik uchun oilaviy tadbirkorlarni rivojlantirish maqsadida bir qancha yengilliklar, mulk solig'i, yer solig'i bo'yicha shu aholiga 50% soliqlarni kamaytirish, shu bilan birga mana shu yildan boshlab nafaqa yoshidagi insonlar uchun shu aviakassa biletlarini, temir yo'l chiptalarini 50%ga arzonlashtirish, yana bir qancha yengilliklar kiritilyapti. Atab aytganda, har bir oila uchun, har bir yosh uchun 30 yilga mo'ljallangan 2 gektar yerdan yer berishni hamda shu har bir oila o'zi uchun, xalqi uchun farovonligini oshirish maqsadida imkoniyatlar borligini aytib o'tdi. Shu bilan birga shu Qoraqalpog'iston Respublikasida mana paxtachilik, bug'doy yerlarini qisqartirish hamda bu qisqartirilgan mahsulotlar o'rniga oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha da bir qancha takliflarini berdi. Xususan men shu Taxatosh tumani deputati sifatida shu prezidentimizning navbat bu safarga tashrifidan juda xursandman. Men hamisha shu prezidentimizni qo'llab kelganman va bu fikrlarini albatta xalqqa yetkazish, o'z jamoama yetkazish sababi biz shu qishloq joylarga, chekka-chekka ovullarga shu prezidentimizning mana shu tashrifidan maqsadini va xalqimizga berilayotgan shunday imkoniyatlarni yetkazishni asosiy o'zimning vazifam deb bilaman.